Bu voqea Rojdestvo bayramidan 4 kun avval sodir bo'ldi. Fasl ruhi nihoyat meni ham qamrab oldi. Kuch to'plab uydan chiqdim. Behisob yaqinlarim va do'stlarimga sovg'a olishga qaror qilgandim. Ammo bu ish oson emasdi. Eng avval mashinamni qayerga qo'yishimni bilolmay ancha turib qoldim. Avtomobillarning to'xtash joyi to'lib ketgandi. Axir butun New York men bilan birga Rojdestvo sovg'alarini olishga chiqqandi-da. Do'konning ichi bundan battar edi. Odamlar to'dasi qavatdan qavatga yugurib yurar, yaltiroq quti va xaltalarga to'la aravalar meni yiqitib yuborguday edi. 1 soat o'tdi, keyin 2 soat. Oyoqlarim ham boshim kabi qattiq og'riyotgandi. Men kim uchun urinayotganimni esladim va shuncha keraksiz narsalarni nima qilishlarini o'yladim. Nima uchun bu yerda azob chekyapman? Afsus, men sovg'a olmaydigan tanishlarimni eslab xursinib qo'ydim. Boshqa chora yo'q. Kassaga yaqinlashganimda savatim to'lib toshib ketgandi. Navbatda turganlar orasida oldinda krossovkalari yirtilib ketgan, kurtkasi ancha eskib qolgan bola bor edi. Qo'lida bir nechta g'ijim dollarni siqib turardi. Uning yonida sochlari sartarosh e'tiboriga muhtoj bo'lgan bir qizcha bor edi. Singlisi bo'lsa kerak. Sochlari shu darajada jigallashib ketgan ediki, hech bir taroq ularni ajratib olishga qodir emas u. Uning kiyimlari ham akasinikidan qolishmasdi. Shunga qaramay, u deyarli baxtli edi. Do'konda yangrayotgan stereo musiqaga qo'shilib, bir nimani xirgoya qilib turardi. Qizcha qo'lida xuddi xazinani avaylagandek bir juft tillorang tuflini ushlab turardi. Ular kassaga yaqinlashganda, nimadir jaranglab, taraqlab ketdi. Sizlardan 6 dollar va 90 sent dedi kassir xonim. Bolakay bezovtalanib qoldi. G'ijim pullarini likopchaga solarkan hayajonlanib dedi. Bu yerda 3 dollar 12 sent. Qolganini Rojdestvodan keyin olib kelsak bo'ladimi? Yo'q, quruq javob eshitildi. Do'kon nasiyaga savdo qilmaydi. Qizcha tuflini quchoqlab yig'lab yubordi-da, ammo xalaskor shu tuflini sotib olishni istaydi-ku dedi. Yig'lama qoida akasi qisqa qilib. Uning lablari qattiq qintirgan, ko'zlari esa chaqnardi. Ketdik bu yerdan. Shu yerda men chidolmadim va yetishmayotgan 3 dollarni kassa taxtachasiga qo'ydim. Bolalar shuncha navbatda turishdi, qolaversa Rojdestvo yaqin. Bir qunnashsin. Ular omadlariga ishonmay qotib qolishdi. Kassir ayol chek urib berdi. Men sovg'alarimga pul to'lab, bolalarga dalda berish uchun jilmaydim. Nega xudoga bu tuflilar kerak deb o'ylayapsiz? Bola javob qildi. Bizning onamiz kasal, yaqinda osmonga chiqib ketadi deyishyapti. Diniy maktabdagi o'qituvchimiz esa u yerda osmonda hamma narsa oftobga o'xshagan, tillorang bo'lishini aytdi. Onamiz ham xalaskor bilan uchrashganda chiroyli bo'lsin. Men keraksiz narsalar bilan to'la savatimni ham unutib, qotib turardim. Qizcha hamon bag'riga bosib turgan tillorang tuflilarga qaramay yig'lab yubormaslik uchun indamasdim. Nihoyat past ovozda, "Ha, vujud juda chiroyli bo'ladi," dedim.